hakikaten hem ekspertiz xulosasida aytilyapti ki qizlik pardasi buzilgan, qizlik pardasi buzilganiga shu 1 yildan ortiq bo'lgan deb beryapti. Ya'ni demak, qiz 12 yoshlar atrofida shu jinsiy aloqada bo'lib qolgan. Jinsiy aloqada bo'lgan bu holatlar aniqlandi, o'zi ham aytdi. 13 yoshli qiz bilan jinsiy aloqa qilganlikda ayblanib, 3 kishi ularga sharoit yaratib berganlikda ayblanib, 3 kishi jami 6 kishi jinoyat ishlari bo'yicha Buxoro viloyat sudining 12 yanvar 2024 yildagi qarori bilan qamaldi. Assalomu alaykum. Sizlar bilan Behruz Kasimov. Dastlabki tergovda aniqlanishicha, 2023 yil 27 fevral kech soat 23:00 da 2 nafar fuqaro Qorako'l tumanidagi ijtimoiy yotoqxonada yashovchi ayol bilan kelishib, uning 2009 yilda tug'ilgan qaynisinglisini To'xtayev, Bebitov, Ro'ziyevlar bilan jinsiy aloqa qilishlari uchun 300 ming so'm pullar evaziga ijtimoiy yotoqxonadan olib chiqib, berib yuborishadi. Xullas, tergov 3 kishi jinsiy aloqa qilishi uchun 3 kishi sharoit yaratib berdi demoqchi. Tergov bu 3 fuqaroga qiz olib chiqib berilganidan keyin voyaga yetmagan qizni Olot tumani Sola Qorovul mahallasi hududida joylashgan dala shiyponga olib borib, qizni qarshiligiga qaramasdan 14 yoshga to'lmaganligi ayon bo'lgan shaxsning nomusiga tegish jinoyatini sodir etgan deb hisoblab, Jinoyat kodeksining 118-moddasi 4-qismi bilan kvalifikatsiya qiladi va ishni ko'rib chiqish uchun jinoyat ishlari bo'yicha Olot tumani sudiga yuboradi. Eslatib o'taman, dastlabki tergovda 2009 yilda tug'ilgan qiz meni zo'rlashdi, meni qarshiligimga qaramasdan meni nomusimga tegishdi deb ko'rsatma beradi. Sudlanuvchilarning himoyachisi qiz va sudlanuvchilarning o'rtasida jinsiy aloqa bo'lganini tasdiqlaydigan na ekspertiza xulosasi, na biror bir maqbul dalil yo'q bo'lsa-da, tergov organi Jinoyat kodeksining 118-moddasi 4-qismini noto'g'ri qo'llagan deb hisoblaydi. Ekspertiza qilingan paytida qizda ham yigitlarda ham, sudlanuvchilarda ham birortasida bir jinsiy aloqa qilinganligi isbotlovchi biror narsa yo'q. Na mani bor, na spermatozoid olinyapti, hech narsa yo'q. Yo'q, ya'ni bu 118-moddadan inkor qiluvchi dalillar bular. Birorta bir holatlar aniqlanmadi. Ish jinoyat ishlari bo'yicha Olot tuman sudiga oshdi va shunday ham bo'ldi. Kutilmaganda 2009 yilda tug'ilgan qiz o'z ko'rsatmasini o'zgartirdi. Uning aytishicha, dastlabki tergovda bergan ko'rsatmasini akasi vajohati va tazyiqi ostida bergan. Aslida esa sudlanuvchilar bilan hech qanday jinsiy aloqada bo'lmaganini aytdi. Jinoyat ishlari bo'yicha Olot tuman sudi taraflarining fikrlarini tinglab, sudlanuvchilar va ularning himoyachilari tomonidan keltirilgan vajlarni jinoyat ishi hujjatlari bilan birga tahlil qilib, Jinoyat protsessual kodeksining 22-95-moddalari hamda Oliy sud plenumining 2014 yil sud hukmi to'g'risidagi 7-sonli qarori talablarini inobatga olib, dastlabki tergov organini Jinoyat protsessual kodeksining 22-23-463-moddalariga rioya qilmagan deb hisoblab, sudda so'roq qilingan mutaxassislarni tinglab, ekspertiza xulosalariga tayanib, sudlanuvchilarning 2009 yilda tug'ilgan qiz bilan zo'rlik ishlatib jinsiy aloqaga kirishgani dastlabki tergovda ham, sudda ham aniqlanmadi deb hisoblaydi va dastlabki tergov organi tomonidan qo'llangan Jinoyat kodeksining 118-moddasi 4-qismini dalillarga asoslanib emas, faqatgina qiz tomonidan berilgan ko'rsatmaga asoslangan degan xulosaga keladi. Va 22 avgust 2023 yilda sudlanuvchilarning bir qismini oqlab, bir qismiga qayta kvalifikatsiyalash orqali Jinoyat kodeksining 118-moddasini nisbatan yengilroq 128-moddasiga almashtiradi va qamoqdan ozod qiladi. Tayinlangan nisbatan yengil jazoga tomonlar e'tiroz bildirishmaydi. Sud qaroridan keyin norozi bo'lib Olot tumani prokurori sud qaroriga nisbatan protest kiritadi. Sud qaroridan tomonlar rozi bo'lsa, nega prokuror protest kiritdi demoqchimisiz? Bu savolga himoyachining javobi quyidagicha. Hattoki jabrlanuvchi tomon prokuror protestiga sud qarori adolatli chiqarilgan, nega protest kiritding degan mazmunda e'tiroznoma ham kiritgan. Demak, qiz o'zi beryapti ariza. Jinsiy aloqada bo'lmadim. Xo'p. Ekspertizada jinsiy aloqa qilganlik isbotlanmayapti. Nega ular qamaldi? Endi bilasiz, bizda statistika degan narsa bor. O'sha holatini aytayapman sizga, birinchi jinoyat ishi qo'zg'atilyapti 118-modda. Shu 118-modda bilan qo'zg'atildimi, 118-modda bilan ketish kerak bu bilan. Ketish kerak. Statistika endi bu prokuratura statistikasi? Prokuratura statistikasi bo'ladi. Protestim sababi shumi? Protestim sababi shu.
Shu prokuror protestiga asosan, oradan salkam 5 oy vaqt o'tib, jinoyat ishlari bo'yicha Buxoro viloyat sudi ishni 12 yanvar 2024-yilda qayta ko'rib chiqadi. Apellyatsiya sudida yana tub burilish. 2009-yilda tug'ilgan qiz ko'rsatmasini yana o'zgartirdi. Dastlabki tergovda zo'rladi deb, birinchi instansiya sudida hech kim meni zo'rlamadi, hakamni ta'ziqi ostida ko'rsatma berdim deb. Apellyatsiya instansiyasida esa zo'rladi deb har xil ko'rsatmalar berdi. Endi sizda savol tug'ilishi mumkin. Birinchi sudda qizning o'zi jinsiy aloqada bo'lmadim, meni zo'rlashmadi deb, nega apellyatsiya sudida ko'rsatmasini zo'rladiga o'zgartirdi demoqchimisiz? Bu savolga javob deb sudlanuvchilarning yaqinlari va himoyachisi quyidagilarni bilishadi. Birinchisi, ish apellyatsiya instansiyasida ko'rilayotgan bo'lsa-da, umuman aralashishi mumkin bo'lmagan tergovchi 2009-yilda tug'ilgan qizni o'sha paytda qonuniy vakili bo'lmagan shaxs bilan yoniga chaqirgani. Ikkinchisi, qizchaning qo'rqib ko'rsatmasini o'zgartirishga sababchi bo'layotgan akasini qonuniy vakillikdan ozod qilishmagani. Bu ikki sababni sud inobatga olmayotgani ajablanarli. Apellyatsiya sudi o'zgartirilgan ko'rsatmani va O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi plenumining 2010-yil oktyabrdagi nomusga tegish va jinsiy ehtiyojni g'ayritabiiy usulda qondirishga doir ishlar bo'yicha sud amaliyoti to'g'risidagi 13-sonli qarorining 7-bandi 2-xat boshisini unda 14 yoshga to'lmagan kichik bolalar ojiz shaxs hisoblanib, ularga nisbatan qilingan jinsiy aloqa Jinoyat kodeksining 118-moddasi 4-qismi bilan kvalifikatsiya qilinadi. 128-modda bilan emas deyilgan. Eslatib o'taman, ishni birinchi sud ko'rib chiqqanda bu yangi qarorga hali o'zgartirish kiritilmagan edi. Oddiy qilib tushuntirishga harakat qilaman. Oldinlari, ya'ni 2023-yil 20-noyabrdan oldin bir fuqaro 10 yoki 12 yoshdagi bolalar bilan jinsiy aloqaga kirishsa ham yengil jazo, ya'ni Jinoyat kodeksining 128-moddasi 16 yoshga to'lmagan shaxs bilan jinsiy aloqa qilish bilan jazolanardi. Endi 2023-yil 20-noyabrdagi o'zgarishdan keyin esa unday bo'lmaydi. Endi siz 14 yoshdan kichik bolalar bilan jinsiy aloqaga kirishsangiz, Jinoyat kodeksining og'ir 118-moddasi 4-qismi bilan jazolanasiz. Sud sudlanuvchilarni 2009-yilda tug'ilgan qiz bilan jinsiy aloqada bo'lgan deb hisoblab, o'zgartirilgan ko'rsatma va yangi qarorni inobatga olib, birinchi instansiya sudi qarorini o'zgartirib, jinsiy aloqa bo'lganini tasdiqlovchi hech qanday maqbul dalil bo'lmasa-da, ishga Jinoyat kodeksining 118-moddasi 4-qismi bilan baho berib, sudlanuvchilarni qamoqqa oldi. To'g'ri, jinsiy aloqa qilish uchun olib ketishdi. Maqsadni oqlab bo'lmaydi, lekin jinoyat oxirigacha yakunlanganini, ya'ni jinsiy aloqa bo'lganini isbotlab, keyin ishga Jinoyat kodeksining 118-moddasi 4-qismi bilan jazo berish kerak emasmidi? Boshqa surishtiruv jarayonlaridan bularni birortasining aybi tasdiqlanganligi yo'q, lekin sud shunga qaramasdan qonunni qo'pol ravishda buzgan holatda bularga o'sha Olot tuman sudini chiqargan hukmini bekor qildi. Va ularga nisbatan yana o'sha tergov jarayonida qo'yilgan Jinoyat kodeksining 118-moddasi 4-qismi bo'yicha ayb e'lon qilib, ularga nisbatan adolatsiz hukm tayinladi. Ya'ni 118-modda bo'yicha 3-ta sudlanuvchiga nisbatan 8 yildan ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi va 2-ta sudlanuvchimizga esa 135-modda va 131-moddalar bo'yicha 6 yildan ozodlikdan mahrum qilish jazolari tayinlanib, adolatsiz hukm chiqarildi. Birinchi sudda sud hukmi chiqqanda jabrlanuvchi qiz norozi bo'lmadi. Sud hukmidan norozi prokuror protestiga nisbatan sud hukmidan rozimiz, nomusimga tegishmadi deb aytgan bo'lsa-da, oradan 5 oyga yaqin vaqt o'tib ko'rsatma o'zgardi. Nega apellyatsiya sudi o'zgargan ko'rsatmalarni, akasining ta'ziq o'tkazgani haqidagi iltimosnomani, tergovchining oldiga o'sha vaqtda qonuniy vakili bo'lmagan shaxs bilan kirib chiqqanini tahlil qilmadi? Savollar juda ko'p. Shu o'rinda yana bir eslatma, og'irlashtiruvchi holat bo'lsa, qonunni orqaga qaytish kuchi yo'q. Plenum qarori qonundan ustun bo'la olmaydi. Xulosa o'zingizdan. Jinoyat ishlari bo'yicha Buxoro viloyat sudining ushbu qaroriga men gaplashgan sudlanuvchilarning yaqinlari va himoyachilari qo'shilmaydi va noto'g'ri deb hisoblaydi. Sababi maqbul dalil yo'q. Hattoki ishni birinchi instansiyasida ko'rib chiqqan sudya ham dalil yo'qligini aytgan. Xo'p, ko'mil aka. Demak, jinsiy aloqa bo'lmagan deb o'zi
ariza beryapti. O'zi ariza beryapti. Ekspertizada tasdiqladimi jinsiy aloqa bo'lgan, bo'lmaganligini? Jinsiy haqiqatan ham to'g'ri aytyapsiz. Mana bu holatlarga isbotlovchi dalillar yig'ilishi kerak, mazkur jinoyat ishi bo'yicha. Ya'ni bu isbotlovchi dalillar ekspertiza ham kiradi. Ekspertiza qilingan paytida qizda ham, yigitlarda ham, sudlanuvchilarda ham birortasida bir jinsiy aloqa qilinganligini isbotlovchi biror narsa yo'q. Na maniy bor, na spermatozoid olinyapti, hech narsa yo'q. Yo'q. Ya'ni bu 1.8 moddan inkor qiluvchi dalillar bor. Birorta bir holatlar aniqlanmadi. Men jabrlanuvchi tomonini ham eshitmoqchi bo'lganimda, ular bunga rozilik berishmadi. Ushbu jinoyat ishi 22 aprel 2024 yilda jinoyat ishlari bo'yicha Buxoro viloyat sudida taftish tartibida 3-chi marta ko'rib chiqiladi va apellyatsiya sudi qarori o'zgarishsiz qoldiriladi. Hozirda sudlanuvchilarning yaqinlari Oliy sudga taftish tartibida ariza tayyorlashmoqda. Salomat bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling. 14 yoshga to'lmagan va 16 yoshga to'lmagan shaxslar bilan jinsiy aloqaga kirishmang.